To'xtang. To'xtang shundaga. Burma, burma, burma. Ketdi, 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 ketdi. Shasilar yig'ishtirilsin. Ajoyib parvoz sizlarga tilaymiz. Kuningiz xayrli va xatarsiz bo'lishini tilab qolgan holatda o'z parvozimizni boshladik. Parvozingiz xatarsiz bo'lsin. Uchsa qo'nmas, borsa kelmas kompaniyalari bizning homiylarimiz bo'lib, juda ishon ko'prik tagidan o'tmasak, ushbu kunimiz chiroyli bo'lmaydi deb o'ylayman. Ko'prik osti sayohati Alloh rozi bo'lsin. Juda go'zal bo'ladi. Ko'taring, shay kallangni uray, ko'taring, kunda birga ko'tar. Ko'tar, tushir, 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 tushir. Qanotni rostlang. Tushiring, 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 tushiring. Bu kim edi bu endi? Bu kim bu? Tochkan xo'jayinimi bu? Vo, vo, vo. Ana, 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 vo. Xudoga soldim, короче. Shunchaki kulib qo'ydim. Kulib qo'ydim xolos. Bir palakat bola tushding sanki. Shim bir qadaming umuman yo'qman.